o'zimizga kel. Bozor bop. Hamma yo'g'i joyida. Yosh narsa. Go'zal ekan ma. Qarg'ozni tanlamaydi. Oson sog'lada. O'ta yuvosh, yumshoq edilar. Oyog'idan baraka topadi xudo xolasi. Molni lekin sifati zo'r ekan. Erkak sog'adimi, ayol sog'adimi, farqi yo'q, kim o'tib sog'sa. Oson sog'uradi. Ular o'zi yayraydi. Qaygacha dastlabga shunaqlar ichida kelishdilar. Samarqandgacha qilib beraman ikkovini. Kamniki. Mana navbat yurishtirishga endi. Birinchi bularni bolasidan olasiz. Turk yuralikdan yurishtirishni ko'ramiz. Turk yuralik shivet olaman deganlarga. Turk yuralik bolasidan olasiz. Yo'lini lekin sog'lagan janob. Ikkinchi shivetimizni olib chiqyapmiz mana. Voy janob, bolasi dadil popdi. Tan o'zimiz mana ishni ko'rsatishlar, buni ham ishi ko'rinishi, uniki ham dadil. Bu ham olsin, baraka topsin o'g'jon. Mollarim yaxshi. Topiladigan mol chiroyli, olib sotishi bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh Shobingovdan sotiladigan shved paroda sigirlarimiz. 3ta sigirlar bor, ularning narx-navosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tiladi. Suti ko'pidan deganlarga, bolalari yangisidan, xudo xolasa sifatligidan deganlarga, chiroyligidan. Bu videoni oxirigacha kuzatib bo'linglar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, chorshanba sanamiz 21 avgust 2024 yil. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani Begat mahallasi. O'z yaqinda telefonlashib kelyapsizlar. Hozir 3ta sigirni ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tiladi. Qiziqqanlarga mana vaqtda yangi tuqqan variantdagi sigirlar ham bor ekan. Xudo xolasa bular hali tayyormas. Agarda qiziqqanlarga bular ham ma'lumotlari yetkazib o'tiladi, berib o'tiladi ma'lumotlarni. Bir kundan keyin xudo xolasa tayyor qilib ularga jo'natiladi. Rossiya shved deganlarga ikkita shved, olib paro deganlarga ikkita olib paroda. Xudo xolasa hammasini bolasi bor, rossiyski deganlar kuchlar ekan. Oxirigacha kuzatib borishlar aniq qilib ma'lumotlarni berib o'tiladi. 91 157 41 49 Telegram WhatsApp'dan yozsangiz ham javob beriladi. Bezakalar xonadan kelamiz. Xonim bezak. Jon keling. Yashimiz aka. Assalomu alaykum. Chollar ekan mollarda. Ro'zor boblar ham haqiqatda. Yosh mollarning ovozi. Shved yumshoq. Yaxshi mollar. Oyog'idan uyga yog'or sog'ilsa baraka topsin xursand. Xudo xolasa. Boshlar demasan, yoshlaridan deganlarga yoshlaridan, sifatligidan deganlarga sifatli ko'rinishlari ham boshqacha ekan. Shundan boshlayveramiz. Shundan boshlayveramiz. Bolasining ovozi. Bolasining ovozi. Ikkinchi bolasi. Yondek bolasi, ikkinchi bolasi, bolasining ovozi. Mesni o'zimiz shvedlardan. Qirg'izistonniki emas, o'zimizniki. Bozor bop. Hamma yo'q joyida. Yosh narsa. Go'zal ekan ma. Bolasi baribir 10 kun 15 kunlik o'qiy. 10 kunlik o'qiygan. Bolasi ham uzun berdi bolani. Bolani rangini ko'rsatsa boshqacha. Nasi shved lekin chiroyligidan. Chiroyligidan o'xshaydi. Qarg'ozni tanlamaydi. Oson sog'ladi. O'ta yuvosh, yumshoq edilar. Oyog'idan baraka topadi xudo xolasi. Molni lekin sifati zo'r ekan. Karobkalari ham ko'rsatsa etib o'sha. Iligi to'lgan, yaxshi baqilgan bo'lar ekan. Bu hozirgida Suskalarni qarang, zo'r. Suskalarni qarang. Tutalari ham chiroyli. Bo'yi shu 1.30 ga yaqin chiqadi. 1.25 bilan 1.30 atrofi chiqadigan, 1.27, 28, 30 ga yaqinroq chiqadigan mol. Kuragi tutdi ekan, rostmana tutdi ekan. Bo'ldi, ko'rindi. 4 dona. 4 kurak, kuragi yonidagisi birinchisimi, ikkinchisi? Ikkinchisi. Yonidagi ikkinchi bolasi 4 kurak, rostmana 4 kurak, yo'q. Yoshi-yoshidan deganlarga ona molni sifati ham, yoshi ham zo'r ekan. Hamma yo'q joyda zo'r. Unakdan ushlab tursa bor hozir. Unakdan ushlab beryapti. Erkak sog'adimi, ayol sog'adimi, farqi yo'q, kim o'tib sog'sa. Oson sog'uradi, xudo xolasa. Faqirga sog'ilishlarini hammasini xudo xolasa ko'rsatib o'tamiz. Aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa napollarini, yuvoshligini ko'ramiz. Mol tutalari chiroyliq, uzun-uzun, etvoshi baland, yoshi haqiqatda yosh. Yurishtirishida ham ko'ramiz. Pulni nech pul bersiz aka? Yaqinroq qilib ayting. Nojon. Kelishtir. Bo'ladigan qilib aytamiz. Qani? 22. 22. 21 ham desa bo'lmaydimi? 22 deyiz. 22. Kamini kelishtir. 22 million so'm kam bor. Dastlab hozir to'g'riga borib topib bo'lmayapti. Bunaqa yangi tuqqan bolasini ovoz, yosh. Sharfondi bozorga ham bordingiz to'g'riga. Ha, kecha. Ha, kecha. Ha. Bozorlar qimmatda. Mana shunaqa. Xudo xolasa haqiqatda mollarni sifati zo'r. Qayga borsa ham arziydi. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Vodiy bo'ylab dastlabkalar aytilayotgan narxlar ichida kelishilsa O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuborish iloji bor. Telefon qilasizlar 22 million so'm kam bor. Bolasining ovoz ikkinchisi kuragi 6 kurak, suti 10 tadan oshiq. Xudo xolasa etvoshi baland, ko'rinishi zo'r. Yurishtirishlari ko'ramiz. 91 157 41
49 ga telefon qila olasizlar. Albat endi shu shvetni ozgina kattaroq odam olaman deganlarga bo'yi bo'ydorroq. Yo'q, ikkinchi bolasi. Yo'nda ikkinchi bolasi buniki. Uni suti ko'p zo'g'ajon. Nechta beryapti bu? Buni bo'riga 15 litr suti bor zo'g'ajon. 13 litr yo'lursin. 13 taga beriladi. 15 ta sog'ilyapti. 15 litr sog'ilyapti. 15 litr suv sog'ilyapti, 13 taga berilaveradi. Yonida bolasi, ikkinchi bolasi, tutaylarini ham ko'rib turibsizlar, chiroqli, sifatli. Kuragi 6 kurak bo'lib, 8-inchisi yorgan. Endi yoryapti. Shunaqa yosh ekan, 6 kurak ekan. 8-inchisi yetmagan. Bolasi buniki ham ancha dadalib qolgan. Narigindan ko'ra buniki dadilroq bolasi. Bu xunajin. Bolasi xunajin. Bu ham zo'g'ajon rosa zo'r. 15 kun yemakni qo'ygan bolasiga? Shunaqa yumshoq, shunaqa yuvosh, mazza bor sog'ilishda. Oson sog'iladi. Muzilli. Molni sifatli ham zo'r. Instagramda ko'rsatdim, tog'amdan sut sotishdi. Ha, tashashibdi. Aynaqa, ayolga. Ashinsinga, qayta keladi. Molni lekin sifati ham joyida, tutalari ham kelgan, sifati zo'r, ko'rinishi ham joyida. Boklari hamma yo'q joyida, hozir ertalab ko'rsatgandi ko'rasiz. Sut ko'pidan deganlarga buni bo'yi 130 atrofida chiqadigan. Biz o'g'ajon molla dimlaganimiz yo'q, bir ma'lum sutlari. Bolasi xunajin bo'lganini yaxshi. O'zi yo'qshiganda xolasi chiroqliq sizga chiqadi. Tamanda bo'lyapti, hamma bo'lgan. Bolasi ham tiniq, enasi ham tiniq. Bolasi ham orqa o'ladi, chiroyli qo'nadi, ko'ring. Toqa yigitlar hamma o'g'izlar joyda. Puli nech pul bu ikkinchi sigirdi? Odam. Buni ham yaqinroq qilib aytaring. Yaqin qilib aytaman, 20.5 million. 20.5, 20 desa bo'laveradi. 20.5 bo'ladi. 20 deyaveraylik. 20 million so'm. 20 million so'm kam bor. Agarda ikkalar shvetni juplab olaman desa. Juplab olsa yayraydi. Qaygacha dastlabki shunaqlarchida kelishlar. Samarqandgacha qilib beraman ikkovini. Kamini kelishlar demi? Kelishdim. Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandga dur dastlabkasi jupga ikkitaga xohlasa iloji bor. Telefon qila olasizlar. Ikkalasi. Buni ham yosh, yosh. Nani 4 kura endi ko'chat ekan u. Yo'q, jo'n keyin o'sha Qalilar, ustamonlilar mol olsa zo'g'ajon. Hukumat buni tashlab beraversin. Ha, kecha endaqa. Biz pulini yeb ketmaymiz birovni. Ha. O'qmasa, aka mana puli. Molni jo'natib yuboringiz. Endi men bormasa arz qilsin. Ha. Endi bunday narsa bor-da. Bu yerda tanlagan mollaringiz bumi yoki bumi? Shuni aniqlab kiritib olsalaring, tanlagan mollaringiz aniq boradi. Faqat shunda kelishib olsalaring bo'ldi. Pulini kelishib olib, tanlagan molni haligi adashtirmaslik uchun aniq qilib kelishib olinglar. Lekin aniq ashyo mol boradi. O'zbekiston bo'ylab kelishyapsizlarmi? 1000 km bo'lmaydimi? Ashmol aniq boradi. Xolasi ularingizga, o'zlaringiz uylaringizga borib turib, keyin mashmolni ko'ra olasizlar bemalol. Endi nechta pulga kelishasizlar? Pulini zakalatini mi, hammasini mi tashlab berishsalaring bo'ldi. Bizga desa hammasini tashlab qo'yinglar, qizig'i yo'q, u baribir boradi. Osonroq bo'ladi, osonroq bo'ladi. Kecha bitta akaga bo'riga bitta mol sotuvdim. Shunchasi sizga chiqdi. Telefon qildi menga. Ali shopir gaplasa shopirga chiqdi. Orki sotmadim akinga. To'g'ri. Telefon qiladi ham olmadim. Hozir mujmal qildi-da. Ha menga ham yozib turdi. 5 million tashib bering. Bo'pti, yuzga shopir olib borasiz, shopirni qolgan 4.5 millionni 15 millionni berib yuborasiz dedim. Bo'pti, deb ham borch nimaga borib 4 million tashib bering deyapti. Endi shunaqaga mos kim sotadi? Tanimagan, bilmagan. Misol uchun berdi ekanmi, mana anchadan beri chiqaramiz. Biz ash odamlar uyga yetkazib beryaptiki, kelyapti. Yetkazib bermasa biz ham boshqaroq kerak emas bizga. Kerak bo'lsa 1 milliard bo'lmaydimi? 1 milliard pul tashab qo'yib, nechta molni kelsalaring, uylaringizga chaqirib olsalaring boradi aniq. 1 milliard oldin tashab qo'ymaysizlarmi? U aniq boradi. Kerak emas birovni, kerak emas. Bizga sertifikat sotilishi mollar kamaysa chiqib ketsa, shu muhimi yetkazib berilyapti xalqqa. Shunaqa qilib doim bo'ladi. Kelaman deganlarga, kelmayman deganlarga ham iloji bor jo'natib olish. Navbat endi qop-qorasidan olaman, bolasini ovosidan olaman deganlarga ikkalasidan ham kattaroq ekan bu. Bo'y. Bog'ajon. U molimizda 15 litr suti bor. 15 litr suti bor, ha? Beryapti degan. Bog'ajon 3-chi bolasi, chini ochib ber bo'lamizmi? 3-chi bolasi. Molni uzunligi uzun, karobkalari ham joyida. Bolasi navoz. Seni ko'rib qo'ylar. Chi yaxshi ekan-a? Bo'ldi. Bo'ldi, ko'rdim. 8 tachi. Bo'ldi, ko'rdim. Katta-katta 8 ta ekan. Bolasi ham. Yapaydi, bola bu qora. Novvos. Bolasi ham novvos. Qop-qora ekan-a? Chiroqliq ekan-a? Bu ham yangi bolasi. Ha, yangi. Bir haftalik, 10 kunlik, 10 kunlik bolasi. Enasi ham 3-chi bolasi. Suti 15 ta. Qop-qorasidan dumida oqib borar ekan, xolos boshlajay. Hamma yelinida ham oqib borar ekan. Bu aka eng kattasi shu bo'lsa kerak. Bu aka zo'r.
90 qo'ydan ham yuvosh. Tog'lardan bo'z o'tirib sog'uradi. Oson sog'uradi. Ikki tomonla o'tirib sog'sang ish yo'q. Mol ko'rinishi ham zo'r. O'zimizni mesni bo'lsa kerak yoki qanday oldiroq chachib chiqqan, sekin kattalashib borgan sigirlardan. 15 ta sog'layapti. Yillari yuvimshoq, sog'siz tukilib bola. Oson sog'ladi. Oson sog'ladi, xolasa. Puli necha pul bu qora sigirdi? Jonjon. Talashmaysiz. Qani? Bo'ladi yo'q. 2.5 million. Talashmaysiz. Yarimiga nima bo'ldi? Jonjon, ashingiz qizildi. Ashingiz qizildi. 15 ta tushdi bu. 2.5 million. Kamini kelishlar. 20 million 500 ming. 500 ming so'm kam bor. Telefon qilasizlar. Molni turishi ham o'zidan aytiribdi. Bu uzunligi umuman uzun mol ekan. O'zini bo'yiga qaraganda ancha-muncha molni uzunroq hisoblansa kerak. Uzun ko'zi ko'rinadi ekan. Gazi bor ekan. Haqiqiy. Molni karobkasi ham joyda. Ko'rinishlar zo'r. 20 million 500 ming so'm kam bor. Naringa 20 aytildi. 20 aytildi. Naringa 22 aytildi. 22. Kamini kelishlarda hammasi bo'lib 62 million 500 ming so'm baho aytilyapti uchalasiga. Agarda uchalasini olaman desalar, unda olsa yana ham kelishtirib arzon qilib beriladi. Iloji bor uzoqroqqa ham dastakasi bilan qilib berishga. Mollar lekin zivachkasi. Mollar lekin zo'r. Haqiqatda yoshligi ham zo'r, ko'rinishi ham zo'r. Aloqachi qo'yasizlar, endi yurishtirishlarni ko'ramiz. Yurishtirishlarni ko'ramiz. Keyin nima desa bo'ladi? Sog'i beramiz, sog'lishlarni ko'ramiz. Mana navbat yurishtirishga endi. Birinchi bulashi bolasidan ovoz. To'rt yuralikdan yurishtirishni ko'ramiz. To'rt yuralik shvet olaman deganlarga. To'rt yuralik bolasidan ovoz. Yo'lini lekin sog'lom olgan jonivorlar. Sifati ham zo'r. Yurishtirishlari, ko'rinishlari tekisligi tekis. Qo'lim barmoq. Sog'lom tutalari haqiqatda tutalasinikini ham e'tibor bergan bo'lsalaring, sifatli tutalardan, yelinlari ham sog'lig'idan. Yurishtirishlari zo'r, ko'rinishlari joyida. Yo'q joyida janob. Telefon qilasizlar, xohlasa. Arzon qilib bela 91lik 157 41 49 ga telefon qilsang, xohlasa arzon qilib yetkazib beradi. Ha. Faqatda 4 yuralik narsa ko'cha. Ikkinchi bolasiga shunchalik. Xohlasa bu 3-chi bolasi 4-chi bolasi o'sadi. O'zi ham uzun ekan bolasi. Uzunligi ham uzun ekan janobordi. Telefon qilasizlar, xohlasa yurishtirishlari joyida, ko'rinishlari ham joyida ekan. Ikkinchi shvetimiz olib chiqyapmiz mana. Voy janob, bolas dadilib qopdi. Bolas ancha dadilib qopdi. Uchyapti. Sifati zo'r, ko'rinishi ham ko'p. Yelindorligi ham yelindor. Yurishtirishlari joyida. Lekin lekin zo'r ekan janob. Xohlasa ro'zg'orga sut ko'pidan olaman deganlarga yelindorligi ham zo'r. Bo'yi ham shu birodatroq chiqadigan sifatli sigir olaman deganlar yoqadigan ko'rkam ishini ko'rib tursa ishi ham xohlasa ko'rinishi zo'r yaxshi ekan janob shunaqa joyi bor odamlarga mazza qilib baxsa ham bo'lar ekan telefon qilasizlar bolasi xunajin chiroqlig'idan olaman sut ko'pidan olaman deganlarga ikkinchi sigirimizni ham yurishtirishlari bolasini dadilligini dadil ekancha dadil ekan bolasi janob aloqa chiqib qolasizlar xohlasa arzon qilib beriladi qopqorasidan deganlar qopqorasidan o'zimiz mana ishini ko'rib tursizlar buni ham ishi ko'rinishi uniki ham dadil bu ham yeyman deyapti janoblar yebichi zo'r suti ko'p xohlasa mana u yelinni ham e'tibor bersang yelindorligi ham yaxshi yelindor janoblar yeyishi zo'r ekan tashlayapti o'tga shunday boki ham zo'r sifati ham yoshi ham lekin rosa ochilgan paytda xohlasa sutga ishlayman deganlarga bir xilda yuboryapti u qanaqa o't umuman tanlamaydigan jonivor yurishtirishlari dadil xohlasa ko'rinishlari zo'r telefon qilasizlar arzon qilib beriladi buni ham ishtahasi zo'r ekan bolasini ko'rib tursizlar bolasi ham dadil ko'rinishlari chiroyli sifatli qop qora bo'lar ekan navosi bu ham xohlasa uchala sigirda ham yurishtirishlari ham ko'rinishlari ham joyida telefon qilasizlar arzon qilib tanlab uylarni berishga siz beriladi yaxshi ekan mana gap yo'q-da. Bog'i bor akalar bo'lsa. Ishda bog'i bor, adiri bor. Boshdan qiratdi o'zini. Odamlarga bemalol qo'yib yuborsalar ham bo'lasa. Ha, ish zo'r ekan janob. Odam bunaqa yemaydi, ishni janob. Kesmaysan, mashalloh. Buni echkilar yegan mashlar. Mana bitta qo'y echki tepalab yurgan joyda yeyaptiki, ishi zo'r, tanlamaydi ekan jimcha o'tdi. Nolasi sigirlarni yurishtirishdan ko'rib oldik, endi sog'beramiz, sog'lishlarini ko'ramiz. Uni ham bo'yicha 130 atrofi chiqadi
yerindorligi buniki ham yaxshi. Sut ko'pidan deganlarga sut ko'pidan. Tushlar mana dadi. Sigirlarni xolos endi yidirishdi, sovushdi. Boshlaymiz. Hammasini, sutlarini hammasini sog'ib beramiz. Navbatdan. Birinchi shu 4 kurolikdan, keyin 6 kurolik, keyin 18 kurolikdan hammasini sutlarini dog'lab sog'ishlarini ko'ramiz. 91lik 157 41 49 ga telefon qilasizlar. Dog'lasi arzon qilib beriladi. Yidirman bo'ldik. Napolari aşkını. Sütler hem uzun uzun. Söylersin yok kesin. Söylersin hala. Bana bu da şey yaşadı. Apoyası mesela olamak. Napolları joyda. Uzadan görüşü yetibar besleyen uzadan görüşü. Zıraçkasın çayına türüptü canavar. Alo qoyish qo'yasizlar, xudolarsa arzon qilib beriladi. Zavaskasini chaynab, bir xilda ko'rinishlar joyida. Yoshligi yaxshi, ha? Xudolars. Sizlarni hammasini sog'ib beramiz, o'rtada uzib turib, sog' bo'ling deganda, yana ko'rsatib o'tamiz. Alo qoyish qo'yasizlar. Birinchi sigir, bolasi novoz, ikkinchi bolasi 4 kuralik. Arzon qilib beriladi, xudolars. Pullar aytilgan. Mana birinchi sigirimizni bo'ldik, xudolars. Sog' bo'ldik. Oxirida ham o'zingiz ko'rsatib beraylik. Bo'ldi-ku. Stolchida qo'yib olib bemalol men sog'ildi. Ustiga qo'yilgan yaxshigina ko'rinyapti. Tashkana. Boshmayapti. Ko'rdinglar mana birinchi sigirimiz sog'ilishlari, napollari, suti ham yaxshi ekan, qo'yilgan ham zo'r ekan. Arzon qilib beriladi. Tanlov rasmida xohlasa, navbat endi ikkinchiga. Ikkinchi sigirni sog'ishni boshlaymiz endi. Yedirishni boshladim mana ikkinchi sigir. Zavaskasini chaynab turibdi jonavor. Shunaqa yumshoq zo'rchi. Oson sog'ladimi xolasa? Ko'rasiz. Tangi ham ajoyib ekan, belida palasasi va yo'li bor. Shvedlardan ekan, chiroyli shved hisoblanadi bular ham. Oldin shunaqa shvedlar ko'p bo'lar. Stolchida qo'yib oldik, bemalol o'tirib, sog'lovlar ekanda. Ko'rilasizdan chiqishlari yaxshi. Uzoqdan ko'rinishni ham ko'rsatsa, uzoqdan ko'rinishi ham darnaligini o'ylayman deb. Janoba, ko'rinishlari yaxshi. Telefon qilasizlar, do'lasi napollari yuvoshligi, bemalol kavsh qaytarib, zachkasini chaynab turibdi. U sog'yaptimi, yo'qmi? Janoba, e'tibor bergan yo'q. Aloqa qilib qo'yasizlar. Napollari joyida. Endi ozgina uzib turamiz. Sog' bo'ling degan yana ko'rsatamiz. 91lik 157 41 49 ga telefon qilasizlar. Arzon qilib beriladi. Ikkinchi sigirimiz ham sog' bo'ldi mana shu yerda. Xolasi bu ham bir paqir berdi mana. Zavaskasini chaynab bemalol o'tirib jonavor. Telefon qilasizlar, xolasi arzon qilib beriladi. Kelishlar. Ikkala shu yerda lekin par ekan bir-biriga sifatda ham, ustini ham ko'rsatsizlar, ko'rinishlari ham. Jonavorlar. Bo'ldi. Mana ikkinchi sigirimizni ham bir paqillim qilib sog'ib berdik. Qo'yligi buni keldi. Qo'ygan ishda. Qo'yligi zo'r ekan. 10 ta paqira shu. 10 ta paqir. Xolasi mana ikkinchi sigirni ham sog'ishlari ham hamma yo'q joyda ekan. Aloqa chiqib qolsa navbat endi 3-chi sigir. Qora sigirga. 91lik 157 41 49 ga telefon qilasizlar. Rostana bir mahalga sut. Rost bir mahalga sa. Xohlasa mana ko'rinishlarga tushib, buni yelini yana ham ko'zga tashlanib turadigan yelini bor ekan. Zavaskasini chaynab turib joni bor.
Olishlar napollar yaxshi ekan bunga. Ha, shu uchalasining napollari ham bir xil. To'llasdan zo'r chiqadi ekan. Aqatdagi chani qo'yib oladi. Tog'alasdan bo'xlovli bo'lib ketdi, mana. Napollar zo'r ekan. Napollar yaxshi. To'g'lasa, ko'rinishlari ham joyida. Oson. Oson sog'ladigina. Aloqa chiqmasizlar. Qorasiga deganlar bitta qora, shved deganlar ikkita shved. Uchalasini olaman deganlarga, uchalasi ham yuvoshligi ham. Napollari ham, sutlari ham, hamma yo'q joyda ekan jonivorlarni. Ozgina yuzib turamiz endi. Xullas, mana bo'ldik, oxiriga 3-chi sigirimizni ham sog' bo'ldik. Yuvoshligi, ko'rinishlari hamma yo'qni ko'rib oldinglar, xullasa aloqa chiqarasizlar, arzon qilib uylaringizga tanlagan. Sigirlar 5 kg yetib beradi. 3-chi sigirimiz ham mana sutini ko'rsatdi. Bo'li yaxshi ekan bunikimi? Toshib ketyapti jonivor suti. Bu hozirgi sigirni mana qora sigirdiki, mana u ikkinchidagi o'rtadagi shvetniki, bolasi xonajindiki, mana birinchida shvetniki. Uchala sigirda ham sutlarini qo'ygancha ham turibdi. Xohlasa aloqa qilib qo'yasizlar, tanlagan sizlar 5 kg yetib beriladi. Olsin, baraka topsiz o'g'jon, mollarim yaxshi. Topiladigan mol, chiroyli, olib sotishi bor. Mana shunaqa. Misol, ertaga iloyim sotmasin. Topiladigan bo'lsa ham qiynalib o'tirmaydi. Osonroq, har dori ko'p bo'ladi. Har dori ko'p. Olsa, nimaga chiqib Sotamani qo'sib 5-6 oy bo'lib qo'ysanglar, o'zim qaytarib olaman. Nima qilasan? Aloqa chiqarasizlar, do'stlar, shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysanglar, aka yoki qandaydirlar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rib turadigan bo'ladi. Telefon qilib olasiz. Narada katta sigir olaman deganlarga katta sigir ham sirob. Bedavoz yangi tuqqanlar bo'lsa, narada ham bor shaklik. Muhimi mol ko'p. Kelaverasizlar yoki telefon qilib olasizlar. 91lik 157 41 49 arzon qilib beriladi. Telegram, WhatsApp yozsalaringiz ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalaringiz chovunlanga Alloh baraka bersin. Tanlagan sigirlaringiz 5 kg uylaringizga yetib borsin. Sog' bo'linglar, sanoat bo'linglar. Rahmat bizlarga sizga. Sog' bo'linglar.